xalq bilan muloqot qilish yurtdoshlarimizni o'ylantirayotgan kezi kelganda esa qiynayotgan dardu muammolarga quloq tutish bugun davlat idoralari faoliyatining bosh mezoniga aylandi. Ellikqal'a tumani Ellikqal'a ovul fuqarolar yig'inida Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurorining birinchi o'rinbosari Yerpolat Qayibbergenov, Qoraqalpog'iston Respublikasi ichki ishlar vaziri o'rinbosari Muzaffar Rahmatullayev, majburiy ijro byurosi Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi qidiruv bo'limi boshlig'i Salomat Kelanov, Qoraqalpog'iston Respublikasi Adliya vaziri o'rinbosari Mahmud Abdujaliyevlar boshligida tumanning Ellikqal'a mahalla fuqarolar yig'inida o'tkazilgan sayyor qabul ham murojaatlar yechimiga xizmat qilgani bilan ahamiyatli bo'ldi. Hech bir fuqaro o'z muammolari bilan yolg'iz qolmasligi kerak. Aholi kayfiyati islohotlarimiz va siyosatimizning ko'zgusidir. Bu davlatimiz rahbarining qat'iy topshirig'i. Sayyor qabulning rasmiy qismida so'zga chiqqan Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurorining birinchi o'rinbosari Yerpolat Qayibbergenov bugungi kunda yurtimizda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar haqida fikr bildirib, xalqimiz aholisi uchun har tomonlama keng imkoniyatlar yaratilayotgani borasida batafsil ma'lumotlar berib, bu kabi sayyor qabullar fuqarolar uchun manfaatli bo'layotganini ta'kidladi. Tuzilgan grafik bo'yicha Ellikqal'a rayonida 7-chi sektor ham har o'zining sektorlari bo'yicha bilasiz, 4 sektor va Qoraqalpog'iston bo'yicha o'zlarining tegishli masalalar bo'yicha qabul etamiz. Shundan so'ng ommaviy va yakka tartibda sayyor qabullar tashkil etildi. Unda muammolar atroflicha o'rganilib ko'tarilgan asosiy savollarga shu joyning o'zida yechim topildi. Ba'zi savol va muammolar tegishliligi bo'yicha tashkilotlarga yo'naltirildi hamda nazoratga olindi. Aholidan sud huquq borasidagi muammolar, kommunal masalalardagi va kadastr masalasidagi muammolar, shuningdek pensiya ta'minoti va ijtimoiy nafaqa, aliment, tibbiyot masalalari, yo'l ta'miri, elektr energiyasi bo'yicha ham murojaatlar kelib tushdi. Ochiq muloqot shaklida kechgan sayyor qabul jarayonida fuqarolarning boshqa ko'plab murojaatlari ham eshitildi. Ayrim muammolar manzilning o'zida ijobiy yechim topgan bo'lsa, qolgan murojaatlar tegishli mas'ullarga yo'naltirildi va ijrosi nazoratga olindi. Shuningdek, qabul davomida kelib tushgan masalalar sektor mas'ullari tomonidan o'rganildi hamda amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalar belgilab olindi. Ta'kidlash joiz, bugun barcha davlat idoralari faoliyatida aholining murojaatlari bilan ishlash bo'yicha sifat jihatdan mutlaqo yangi tizim yaratildi. Joylarda o'tkazilayotgan bu kabi sayyor qabullar xalqning dardini eshitish, ularning muammolarini hal etishda shak-shubhasiz kutilgan natijalarni bermoqda. Qabul chog'ida fuqarolarning qonuniy manfaatlarini himoyalash, ularni qiynayotgan muammolarni bartaraf etish, adolatli qaror topishiga alohida e'tibor qaratildi. Toza ichimlik suvi, tabiiy gaz, elektr energiyasi ta'minoti, uy-joy kommunal masalalar va tibbiyot sohasidagi muammolar, tadbirkorlikni rivojlantirish, bank, soliq sohasida yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar yuzasidan fuqarolarning ko'pgina murojaatlari atroflicha muhokama qilindi. Ularning aksariyati shu yerning o'zida hal etilgan bo'lsa, muddat talab etiladigan masalalar qat'iy nazoratga olindi. Aholidan tushgan murojaatlarning ovoragarchiliklarsiz o'z vaqtida o'rganilishi, muammo-yu turli masalalarga qonuniy yechim topilishi yurtdoshlarimizning davlat va uning idoralariga bo'lgan ishonchini yanada mustahkamlashga xizmat qilmoqda. Shuni ham unutmaslik kerakki, hech bir muammo o'z-o'zidan paydo bo'lmagan, ammo hal qilib bo'lmaydigan muammo yo'q, shunchaki yechimi vaqt talab qiladigan masalalar bor.